Mana shunaqangi chiroyli aura beradi. 100 foizlik to'liq kuzatuv moslamalariga ega, плюс sizga mana shunaqangi shlagbaumli страховка. O'zizni alohida двор ingiz bo'ladi. Kirdi chiqdingizni tekshirib turadigan qorovul xizmatigacha. Bunaqangi endi дом, bunaqangi joylashuv, lokatsiya, bu tomoningiz Buxara City. Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Demoqchi bo'lganim, парковка si o'zida, bolalar maydoni o'zida. Mana shunaqangi chiroyli xizmatlari mavjud. Endi bu albatta ideal holat. Bu hammasi siz uchun. Kvartiramizni ko'rib chiqamiz. Ketdik. Demak, YouTube kanalimiz a'zolari, kvartiramizga ham yetib keldik. Tashqi hududda aytib o'tganimdek, aura juda ham go'zal. Gorgaz, самый центр, bu yoq Buxara City. Maktab, bog'cha, endi masjid, muammo yo'q. Gaz haqida umuman muammo yo'q. Gazingiz bor. Холодильник, бытовой texnika ko'rsatilgan jihozini keltirib, ko'rsatilgan jihozini kelishtirib, o'zinglar savdosini qilasizlar. Ikkilamchi kreditga bo'ladi. 12 ming AQSh dollar pulingiz bo'lsa, mana shu kvartirani sizga beraman. Demak, прихожий shkaflarimiz bor, ro'paramizda bizani mana shunaqangi chiroyli 100% kafel, Ariston, Kokoliti unitaz, ikkita xonasiga ham ikki xonali qilishgan, 40 kvadrat maydon, Toshkent stilida proyektlashtirilgan bu kvartiramiz juda ham hammaga yoqadi. 100% обой. Mana bu xonasini ham ko'rsatasiz, ikkita xonasi bor, demak, ikkalasiga ham derazasi bor. 32 500 AQSh dollariga chiqaryapmiz. 12 ming, 10 ming pulingiz bo'lsa, kreditga bo'ladi demoqchimanki, mana shunaqangi aura. 5 qavatli g'ishtlik дом ni 5 qavatda, lift yo'q, лестница da, lekin joy juda ham qimmat. Kvartira lekin arzon. Shu holatiga e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqqa chiqarayotgan kvartiralarimiz orasida arzon chiqarishga harakat qilyapmiz. Xudo xohlasa, faqat qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi. Shuni o'zi kifoya. Qolgan savolinglarga описание da raqam qo'yib beraman. O'sha savollaringizga raqamlarimiz javob beradi. O'zingizni asrang, yaqiningizga tarqating. Salomat bo'ling.